bir tarafı rozovi, bir tarafı yashil. Taxtani bu yoqqa olib, mana shunda kesiladi. 6.5 7000 dollarlik yuk shunda yo'l yoqasi turibdi. Bu mayli, yashiga e'tibor bering, nechta yashigi bor. Taxtani bu turibdi. Oyoq bilan bosiladi mana. Ethiopia zanos ekan bu mamlakasiga. İkinci litok bana mı anlattın, doğru mu? Bu düşünün kadar, tünel bu ya. Tünel. Demek bu tor xonali ekan. Mişaka, если вы смотрите видео, я могу сказать прям четкие ящики, смотрите, прям, прям вах. Demek bizler Namangan şahar. İrvadon mahallası mı? Ha, İrvadon. Bana Azamjon ekam. Murat. Azamjon aka, yaxshimisiz, tuzimisiz? Sizni shayxingizni ko'rishga keldik. Mana hozir bu yerda tayyor sotuvga bor yo egasi bormi? Sotuvga ham, egasi ham bor. Egasi ham bor-a? 3 xonaliklar bular. Aha. 3 xonaliklar ekan. Mana. Mana 3 xonali. Yasalgan, ajoyib. 3-3tiga bo'lingan. 3ga bo'lingan. Ha. Taxtasi rossiyski taxtadan aka bu. Mana bu avgust oyida tayyorlangan yashiklar bilan. Avgust tayyorlangan. Mana o'rtalari olinadi bemalol. Svobodniy olinadi, qaytadan solinadi. Xohlasangiz bitta yashik qilishingiz mumkin, qaytib keyin yana 3 ga bo'lasiz. Shunday. Demak, qopqoqlarini tegini mana. Hamma yog'i yopilgan, chiroyli, ari chiqmaydi. Litoklar 3 tadan qilingan, ventilyatsiya bo'lishi uchun. Orlari har xil rang berilgan mana. Xohlaganini qilib beraverasiz, qanday xolos? Shunday ekan. Bu zakaz bo'lgan, demak 3 xonali xolos, 2 xonali xolos, 1 xonali. Yo'q, narxi qancha bo'ladi taxtaxonasi? Bular 450 ming atrofida. 450 ming gacha mi? 350 ming taxtadan bo'lgan, oldi orqa. Ha, qalinligi 3, shuning uchun qimmat demak, ha? Mana yashillar. Qulayligi yo'lni bo'yida mana. Yo'l prezidentski trassa yo'l deydi. Shunda prezidentski trassami bu? Ha, prezident. Asalarichilik anjomlarini yasash, uyalarni ishlab chiqarish ustaxonasi. Nomerlar ma'lum. Telefon raqamlar. Kraska jarayoniga tayyorgarlik, ha? Mana ko'k ras guvohi bo'ladigan bo'ldik. Mana bu 6 xonalikmi? Ha, 6 xonalik. Ichida bo'g'ilmagan. Ha, buni qarang, ichi chuqur qilingan ekan. Adashmasam 5-6 cm. Chus shahridan Muhammad Yusuf degan bir asalar uchun zakaz qilganda buni. Mana bu sotuvga to'rxonaliklar. Bular o'sha paket tayyorlash uchun ekanda. Mana nukleuslar. Shuni bir olib abzor qilib bering. Buni so'ragan qiziqqanlar bor. Mana mini nukleus. Bu taxtadan yasalgan ekan. Pinoplastdan ham yasab bergandingiz-a? Ko'rganingiz. Nargisga ximdan pinoplastdan yasalgan ham bor. Demak, bu to'r xonali ekan. To'r xonali. Qarang, eng qizig'i karmushkalari o'zini qancha ovqat ketadi buni ichiga, xudo xolasa? 80-100 gram atrofida. 80 gram. Har kim qo'yib turish kerak bu matka uchib kelguncha, xudo xolasa. Mana panellardan chiqadi. Panellarni qarang, ajoyibligini. Panellar yangi. Qani bu yalganmi narga taraf ham? Yo, bo'yalmagan, bu zavod tushgan. Shunaqa. Shular nechi pul endi mana shu asan jon aka? Bular 165 ming so'm. 165 ming so'm. Sam karmushkasini yopib qo'ysa, ari chiqmaydi, ha? Bemalol 4 ta ona ari chiqsa bo'ladi. Eng yaxshisi yana mana ramka qo'yilgandan keyin ustidan ari chiqmaydi. Ari burpacha kerak emas, boshqa narsa kerak emas. Qanday latta hech nima qoqish shart emas. Bir-biriga o'tib ketmaydi. Juda ixcham, juda qulay qilib ishlangan. Eng qizig'i qarang, menga ma'qulligini qarang. 4 ta ona ari 4 tomondan uchadi. Ya'ni adashib qolish ehtimoli deyarli yo'qqa chiqadi. Ya'ni litok rangi har xil. Mana bu ventilyatsiya. Ventilyatsiyasi har biriga. Ha, har biriga ventilyatsiya. Endi kraska qilish jarayonini ham. Mana kraska qilish. Mana bir xonali yashiklarimiz. Toshkent viloyatiga. Toshkent shahri, Toshkent viloyatidan zakaz tushgani. Mana bu mana bu teplý zanos. Teplý zanos, xolodniy zanos. Xolodniy zanos ekan. 16 ramkalik. 320 mingdan qilib berdik. 320 ming so'mdan qilib beryapsiz, xudo xolasa. Ha, demak mana kraskalar ketyapti, xudo xolasa. Ha, kraskalardan himoyalanib. Har xil rang, aralar adashmasligi uchun
Kraskaraj jarayonlari ketyapti. Bu yerda ko'p ekan, ha? Hammasini oralarini ochib qo'ygan ekan, qurisin deb tezroq. Ha, 100 ta zakaz bergan edilar. Ishxonamiz kichkinada. Bizning joyimiz torroq. Ha. Yaxshi. Bu yerga yana bitta sex qilganmiz shuning uchun. Mana litoklar. Bu yerda ventilyatsiya ham bittasi bunisi. Bunisi. Bittasi ventilyatsiya. Keyin bunda har bittasida uch ramkaga tushadigan nimasi bor. Burchakda nukleus. Ha, orqaga uchadi shunda u. Ha, mana orqa tarafda. Kraskasi ham yo'q. Qo'lga ehtiyot bunisida. Mana orqa tarafda teshik bor. Bunga ham bir aeroport qoqilsa, o'sha nukleus sifatida ishlatilganda obletnik sifatida o'zidan ishlatsa bo'ladi. Shunaqa. Ketdik. Nariga ustaxonani ham ko'ramiz endi. Mana bu yerda haqiqiy stanoklar joylashgan bu yerda. Ramkalarni qoqib chiqaryapman. Ramkalarni qoqib tayyorgarlik ko'ryapsizlar. Usta qolmang, charchamayapsizmi? Sizni syomkaga olaman. Estalik eslab yuramiz. Demak, meni nukleus ko'rsatingchi. Ha. Mana ishlatadigan kleyimizni ham ko'rsatib qo'yaylik. Qani? 801 Eronniki. Demak, original kleyim. Mana bu buyoqqa Samet firmasi, buyoqqa mundoq qiling. Original 535 ming so'm mana shu. Mana shu 535 ming so'm. 535 ming so'm. Bu kli haqiqatan ham toshga aylanadi. Bu taxtani ajratib bo'lmaydi. Namgarchilikka yaxshi. Shudring joylarda turadi-yu bu yashiklar. Shudringda ochilib ketmaydi-da. 70 gradus issiq, 70 gradus sovuqqa chidamli ekan-da. Mana bu resmi stanogimiz. Mana bu stanoklar. Shlifovka qiladi. Ha, shlifovka qilib. Doskamiz tushib chiqadi, taxtani mana misolan qopqog'i taxtasi, tomiga qiladigan taxtamiz. Mana shu holatda solganingizda bir xirazga chiqarib beradi. Taxtalarimizni. Mana bu universal stanogimiz mana. Bu universal stanoklar ishlatiladi. Ovozi yo'q. Avvalo chiqadi. Qilayotgani juda har teparoq atrofda bu holatda chiqadi. Qoyil, qoyil. Videolaringizni ko'p ko'rganman, o'zingiz chiqarardingiz. Endi stanok yaxshi bo'lsa, material yaxshi bo'lsa, ishlab sifatli bo'ladi. Ishlab sifatli bo'ladi-da shunaqa. Tushunarli. Bo'ldi. Bu yerda yana bir stanokni ko'rdik, u adashmasam dumaloq litoga tushdi. Buni ham bitta ko'rsatdim. Oldimisi? Mumkin. Stanogimiz, ha, mana bunaqa. Bunda mana shu teshikni shu stanokda qo'yamiz. Teshiklarni to'tta qilib teshiklarni. Ha, birdaniga 4ta. Ha, birdaniga 4tasini teshib yuborasiz. Ha, teshganda chiroyli, sifatli chiqarib beradi-da. Ha, yaxshi. Oyoq bilan bosilar ekan bu yog'ini. Oyoq bilan bosiladi mana. Hep qoy. Jinasi bor, o'zi qayt bo'ladi. Ha, instrument yaxshi bo'lsa ish yaxshi bo'ladi, demak. Yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, nargis sexni ham olamiz, xudo. Demak, do'stlar, Azamjon akaning ikkinchi sexlari. Hozir bular mana ko'rsatishga tayyorgarlik ko'rishyapti. Murod ikkovlari. Mana yasalgan yashiklarni ko'ramiz. Lekin kraskasi menga yoqdi buni. Idealni. Maslinli. Maslinli kraska. Ichlari ham mana idealni yasalgan. Daha shoflarini mana yanaqa bilan yopishgan. Balandroq bo'lsin. Qarang, ichini chuqurligiga e'tibor bering. Juda zo'rda ko'rpani ichiga qo'yib bemalol ishlayverasiz. Qopqoqni ochganda ari chiqib kelmaydi tegidan. Mana bu nimaga qilingan? Mana bu ikkinchisi. Ramkani olganingizda bemalol keng joy bo'lishi uchun, tiqilib qolmasligi uchun. Chunki ba'zi yashiklarda 2-3 yil yurgandan ishlatilgandan keyin sal torayishi mumkin. Aha. Bu bemalol, bunda hech qanday muammo bo'lmaydi. Ramkani to'g'ri bemalol olaverasiz. Ha. Demak, mana Tiopezanos ekan bu mamlakatiga. Ikkinchi litok mana mana bizdan, to'g'rimi? Bu shunaqa tunnel bo'lgan. Tunnel. Tunnel bor, anta o'tirib borib kirib ketishadi sekin. Mana bu kraska 3 slov bo'lgan. 3 sloy? 3 slov berilgan, ha. 3 marta berilgan. Mana o'rtasiga taxta panel qilganmiz. Panel ekan, algoritmasi ekan, panel ekan. Shurplaganmiz mana. Bu yopishlarga qarang, bu ikkita shur bilan shurplaganmiz. Mana bu joyi ham ushlashlik uchun, bu yoq bu yoqqa tirashini bo'lmasligi uchun. Toshkentlik bir rus klientimiz
Misha degan klientimiz buyurganlar, bu yerda. Ha, Misha degan klient. Yaqinroq ko'rsating. Stiklar shunaqangi zo'r ishlanganki, bitta bu bitta soch ham kirmaydi-da, deyarli bir zavodskoy yig'ilgandek. Qodi qolibdi ishlangandek. Juda juda zo'r. Qarang. Hech qanday sezilmaydi. Mana bu, mana bu tagidagi. Kileylab qoqqanmiz, miqini. Kileylab. Buni ustiga menimcha vagonga xush shunday podushka yopib o'raveradi-da. Ha. Shunga moslashtirib. Mana bu ichidan bir qoqqanmizda, keyin tagidan kileylab qo'yganmiz. Kileylagansizlar, chiqmasligi uchun. Tagiga birikib ketgan. Zo'r malades. Mana demak, oz qolganlarni ko'rsatamiz. Yaqinroq oling. Xuddi bir butun taxtadek. Bu ulangan, to'g'rimi o'rtasi? Ha, ulangan. Ulangan, shlifovka qilib tekislangan. Ulanganligi bilinmaydi. Mana qolganlari ham. Chiroyli har xil rang berilgan ekan. Bir tarafi rozaviy, bir tarafi yashil. Mana sariq bilan ko'k. Mana. Mana bu yoq taraflarga ham qilingan. Bu yerda nechta yashil mishakaga? 48-da. 48-da. Ha, to'rxonali yashil. To'rxonalilar. Ha, buni kimga yasatgansiz? Kechagunda mana shundan 20 ta jo'natdik. Ha, Surxondaryoga ketdi. Ha, 50 dona edi. 20 tasini qarang, Surxondaryolik Rufat akaga berdik. Bu hozir tayyor sotiladigan, to'g'rimi? Ha, qarang, siz zakaz qilsangiz, zakazingizni kerak bo'lsa kutib o'tirmaysiz. Ha, shunda zakaz qilasiz, ketdi. Tunikasi lekin zo'r chiqdi. Tunikasi mokri asfalt rangida. Mokri asfalt bo'ldi. Bu endi sotish uchun asosan tayyorlangan, mana ikkita chekka chiqadi. Demak, bular ham olinadigan ekan. Bemalol olinadi. Ha, demak ikkita oila qilsa bo'ladi, to'rtta qilsa ham bo'ladi. Buni narxi qanchadan shunda? 390 ming so'm. 390 ming so'mdan qilib berasiz. Buni taxtasi lekin 3 emas. Yo'q, 22-23 ko'rsatadi. 2.5 dan kamroq sal bo'lsa ham. Ha, buni ham tomini mana to'rt tarafini o'rganganmiz, insonga jarohat yetkazmaydi mana. To'liq kesmaydi. Keyin mana 0.5 sm tushirganmiz. Suv pastga tushib ketishi uchun. Suv taxtaga sizmasligi uchun. Qopqoqda eshikda nimalar bor, setkalari bor mana. Qopilgan. Setkasi yaxshi zanglamaydigan setka ekan. Xudo xolasi. Mishaka, если вы смотрите видео, я могу сказать прям чёткий ящик, смотрите, прям вах. Взял 10 с плюсом, Мишака. У Мишака мы за ящик ларекан. Чудо зор. Мана тахтала. Мана бу кедр, кедр вы дидите, да? А, кедр бу. Бура калинлиги узям бир торга ўхшаётди. Торми? А, 3.5 экан. Энди нечи буни? 20 мы? 23 энди. 23. Kema sozda ishlatiladigan taxta, juda mustahkam taxta. Ha, buni kubaturasini qanchadan oldingiz, Azamjon aka? Ular 420 dollar. 420 dollar bir kubi. Ha, yog'ochlik ko'tarilib ketdi. Ha. Mana bu chista sasna mana bu. Sasna bu. Ha, puxta nuqta emas. Aha, uchlik buni qasaymiz. Puxta taxtalarimiz ham bor. Ularni 360 olyapmiz hozir. Ha, bu yerda turgan taxta o'zi necha pullik taxta bu yerda, aka? Mana shu yerda bu neda 1.5 kubi taxta bor, laqshadan. Bu tomiga ishlaydi. Ha, qopqog'ini tegiga. Tepasiga. Aha. Mana shu yaqinroq 6.5 ming dollarlik taxta. Ha. 6.5, 7 ming dollarlik yo'q, shunda yo'l yoqasi turibdi. Bu mayli, yaxshini e'tibor bering, nechta yaxshiligi bor. Ha, taxtani ko'rsatib. Qoyil. Taxtali ham o'g'illari normalli ekan, chotki. Hozir sizlar aytayotgan 37-lik yashik borku, balandligi 37 bo'ladi dedingiz-ku. Buni uchtasini choklansa 37.5 bo'ladi. Kakrak ushangi bo'ladi. 12.5 da bu 12.7 ko'rsatadi. Mana biz Azamjonga yashik zakaz qilamiz. Xudo xolasa mana shu sifatli taxtadan chiroyli qilib yasab beradilar. Azamjon akamni barcha kontaktlarini, nomerlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib zakaz beraverasizlar. Ram detal bo'lsa ham qilib beradilar, karmushka qilib beradilar. Sizni keyin bir bizga ko'rsatishingiz kerak. Ham karmushka, ham diafragma. Bir sizni ko'rganda. Hozir bormi o'shanda? Yo'q, tayyorlab berasiz. Yasab berasiz. Ha. Qolmagan edi-da. Mana 3 xonali yashiqlarimiz ham bor. 3 xonali ham bormi bu yerda? Bu adel xonali. Ular oldi, orqasi 3.5 lik ham bo'lgan. Ha, bu qalin ekan. 2.5 ekan. 3 xonali mi shunda? Ha, mana. Demak, mana sotuvga. Tayyor.
Zakaz qilasiz? Dastav qilib berishadi. Dastavkasi ham bormi aka? Ha, bor, bor. Butun O'zbekiston. Butun Qirg'izistonga ham chiqaryapmiz, xudo xolasa. Qirg'izistonga ham chiqazganiz. Ha. Oldi orqasi 3.5. 2.5. Yo'li bilan tagi 23 lik taxtadan bo'lgan. 2.5 zo'r bo'pti unda. Rosa ob-havo quruq paytida tayyorlangan. Choklari ochilib ketmaydi, xudo xolasa. Taxta yaxshi qurilgan paytda. Bir dona chok bo'lgan. Bir dona chok bo'lgan. Server taxtadan bo'lgan. Bir dona chok bo'lgan. Yo shoftdan hozir xavotir olmasak bo'ladi, kliplaringiz sifatli. Undan xavotir olish kerak emas. Endi ishxonaga kirib. Endi narxi qancha dediz? Buni narxi 450 ming so'm. 450 ming so'm. Taxtasi 3.5 oldi orqasi. Demak, Azamjon ekanmi? Ikkinchi sklad. İkinci sklad, asosiy sklad. Abet paytida aynan bolalar abetga chiqqan paytda. Shunga mana bemalol kirib aylanamiz. Bu zagatovkalar mana bu hammasi. Bu adashmasam bu tegi bo'lishi kerak bu yonlari. Bu ikki yoni tayyorlab qo'yilgan o'zi. Tayyorlab qo'yilgan. Mana standartlar, egzemplyari yaxshi, o'shanga qarab yasalgan. Ha, bu yozib bergan qanaqa bo'lishligi mana. Qanaqa qilish, qanaqa qilsang yozib bergan. Shu. Bu stanoklar mana mana bu mishaga ham yashigini qopqog'i ekan. Tak, mana stanok. Azamjon aka, assalomu alaykum, yaxshi bo'lmisiz? Ha, qopqoqlarni ventilyatsiyasini chiroyli qilgan ekansiz. Ha, bu Misha arishimiz zakaslari bu. Qalin taxtadan bo'lgan. Qalin taxtadan zakas. Shu aytgan edilar, 2 sm'lik taxtadan qilib, mana bu yerga reka qo'qib ber degan edilar. Men shunga taklif qildimki, baquvvatroq bo'lishi uchun shuni splashni bitta taxtadan qilsak dedim, baquvvatroq bo'ladi dedim. Bu mana bu chuqur joyi yashig'ini teva qismiga tushadi ustiga. Tushadi, bunaqa bo'lib tushadi. Usti keyin tunuka bilan taxta qoqiladi, ha? Ha. Hozir tunkasini o'zi qiladigan bo'ldagi bor qilganmiz. Biz mana shu holatda qilib, abrizga qarab pul beramiz. Ha, mana bundoq qilib berasiz. Taxtasini, ha. Hop, mana ustanovlarimizni ko'rsatib o'taylik. Mana bu haligi tena plus yasaganlar. Degani. Ha, videoda ko'rdingiz. Ustanok, bu ham arras tushib chiqadi. Mana bu narsa romkaga ham ishlatiladi. Mana bu arg'ida turadi-da. Dubo narsani qo'yib turib, aralaverasiz, xohlangan bu tarafiga dubo joyiga tushaverasiz. Qulay ekan. Yaxshi narsa. Buni ko'ptasi ham bor, ikkitalik. Penaplas aralanadi. Bunda asosan mana aynan aralagan penaplasingiz mana shu to'g'rimi aka? Mana shu penaplaslarni mana shunda aralaganmiz mana. Qirralari tekis, mana chiroyli. Bu qalinligi necha aka buni? Buni qalinligi 5 sm. Oldinlari buni 3 sm'likdan qilgan edik. Bu 3 sm'liklari teshganimizdan keyin mana bu devori kam joy qolganligi uchun bu narsani 5 sm'likka aylantirdik. Bir kishi shuni ushaganda ham qo'li kirib sinmasligi uchun. Sinmasligi uchun, inji-munjiga sinmasligi uchun. 5 sm'ga aylantiryapmiz. Mana bu yerda mana qotirib qo'yilgani bor. Bu 5 xonaligi bu mana. 5 xonali. 5 xonaligi mana bu oldi qismini bu yoqqa o'rnatiladi, mana qotiriladi, keyin tak qismini qotiriladi. Hop, bularni qotirish uchun undaqangi 7-8 sm'lik samerez ishlatiladi oldi qismiga. Mana bu yupqa tarafiga 4-5 sm'lik nima ishlatamiz. Bo'ldi. Mana bu tayyor mana. Tayyori. 5 xonalikni tayyori bu. Mana bu 4 xonalikni tayyori, mana sirop qo'yadigan joyi. Bunga taxtaga nisbatan ko'proq sirop sig'adi bunga. Taxtadan bo'lgan mini nikruska nisbatan ko'proq sirop sig'adi. Chunki bunaqasini 14 lik qilganmiz. 12 lik bo'lgan. Buni hali panellari solinmagan. Bu endi ishlab chiqarish jarayonida endi bu. Demak, unga 90-100 gram chiqsa, bunga demak 150 gram atrofida. 120-130 gram chiqsa. Bo'ldi tushunarli. Keyin mana stanoklaringiz bor ekan yana. Ha, mana bu ramka chiqqan stanokimiz, endi o'z TV'si darmon bo'lib turibdi. Mana bu chaq stanokimiz. Ha, charlaysiz instrumentlarni. Mana bu asosan mana ish joyim mana bu yer. Birinchi shu yerda ishlayman. Bu seximni o'zim uchun qildim, o'zimizni joyimiz uchun tayyorladik. Taxtani bu yoqqa olib, mana shunda kesiladi. Mana bu yerda mana razmerlar qolganman o'zim uchun. Mana bu narsani boshlaysizda, hozir surasiz. Boshlamaganimiz sababi Xorazm viloyatiga 140 ta yashik yasayapmiz.
o'shani boshlagandim. 200 kishi jarayon edi. 64 santimetrlik bir xonalik yashik. O'sha uchun buni razmerini buzmadim. Mana bunaqa qilib moslama qilingan. Mana bu teshik orqali libo razmerga kelaveradi. Mana buni bo'shatganingizda. Keyin mana bu yerda kichkina stolchamiz bor. Bu nima qiladi? Bu drillni o'rnatasiz-da. Xohlagan narsani teshorasiz mana. Ha, drill o'sha qotirib qo'yasiz. Ha, drill qotadi mana bu yerda bo'shatasiz desa, drill o'rnatib bu yerga. Xohlagan razmerda teshib nima qila olasiz. Mana bu narsamiz tulkamizni go'nasini chiqarish uchun. Tomidagi tulkamiz bor-ku. O'shani go'nasini chiqarish uchun gradus go'na qilib chiqarib qo'yganmiz. Maqsadimiz tulka ro'ni chiqishi uchun. Ustanovni mana tepa qismini ham ishlatsa bo'ladi. Mana bu yerni qotirgan holatda. Ha, bu yer. Bu tepasi ham arlar. Ha, tepasi ham arlar ekan. Ha, tepasida ham mana bu yerda mana bu zahra nimasi tushadigan joyi bor, razmer tushadigan joyi bor. Mana qotirib turib, luboy razmerda mana qopdi. Tevasda ham ishlayverasiz. Buni ham doska tushib chiqadi pastga. Mana mana yerda pujina bor. Pastga tevaga tushib chiqadi. Demak, o'zgartirsa bo'lar ekan, regulyarovka qilsa. Binoz mana bu stanovni o'rnatdik yaqinda. Mana bu bachalarimizni yumaloq yumaloqlarni ishlab chiqarishlik uchun buni o'rnatdik. Bahoni ishga tushirmoqchisiz. Bu ham ishga tushgan, mana to'klar ulab qo'yilgan. Buni otini nimadirdi? Ani beshigasi deganlar. Bu dolana stanov deydi bizni vodiy tilda. Dolana stanov. Ha, bu ham 5 xil skoristda ishlaydi. Mana bu yerga qisib olinadi. 5 xil 5 xil holatda ishlaydi. Endi mana bu stanovimiz narigi seximizda ham bor edi. Bu mana bu bosadigan joyi bor. To'g'rimizmi? Ha, bosiladi. Bosganingizda tesh uchun e'tibor bergan bo'lsangiz, narigi seximda bunaqangi razmer yo'q. Mana bu razmerni orqa tarafda bolta bo'shatasiz-da, mana bu surasiz bu yoqqa. Ha, surasiz. Mana bu doskani ham u yoqqa oldiga sursa bo'ladi, oldi orqaga sursa bo'ladi. Mana o'zim qo'lda tayyorlaganman bularni. Bo'ldi, tushunarli. Demak, mana tayyor. Qopqog'ini zagatovkalari. Obyektning anaqa nukleuslar. Odamlar. Nukleuslar bor mana. Yishagan mana qasi yo'q. Ram detallarimiz bor ekan tayyor. Ha, ram detallarimiz ham unchalik ko'p yasamaymiz u, lekin spetiga e'tibor beramiz asosan. Mana bu qoshiqlarimizni zagatovkasi. Eng asosiy chok stanovimiz mana bu hozir. Men asosan mana shu ikkita stanovda ishlayman, nakfa stanov bilan bundan. Juda yumshoq ishlaydi, japs stanov bu. 2 metrlikgacha bo'lgan taxtani bir-biriga 0 qilib randalab beradi. Mana stanovning tiglari juda o'tkir. Mana bu razmeri oqargan holatda borib kelaveradi. Juda yaxshi stanov, rossiyskiy stanov. Bo'ldi, tushunarli. Telefon raqamlaringiz bor demak, Azamjon aka? Yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilasiz. Zakaz berib chiqishlari mumkin. Bahonasi.